Original фабричный, Vilga zavodida ishlab chiqilgan спальный garniturimiz sotuvga kelgan. Bu chiroyga bitta e'tibor bering. Shunaqangi идеальный состояние da shunaqa ham chiroyli bo'ladimi? Kravatimiz bosh tarafi mana buyumdan ham baland, yangi ортопедический ХБ matras tashilgan. Kravatimiz oyoq tarafini bitta ko'rsang, qanaqa chiroyli holatda turibdi. O'zini komplektida ikkita tumbuchkasi bor, tumbuchkalar ham состояние lari чётко holat turibdi. Olti eshiklik shkafi, tagida o'zini ikkita tortmasi mavjud. Ichlari вешалка li, полка li qilib ishlab chiqilgan. Состояние si zo'r holatda turibdi. Naqshlari ham hammasi o'ziga yarashgan. Siz mandan chester so'radingizmi? Shunaqangi chiroyli chester bor. Bunga e'tibor qarating, mana shunaqa фигурный ko'rinishda ishlab chiqilgan trimo tumbuchkalari, shkaflargacha даже mana shu фигурный ko'rinishda ishlab chiqilgan. Chester ham bor, holati juda ham zo'r holatda, ochilib yopilishlari hammasi zo'r holatda. Komodimizda рабочий stollarda chaqalari umuman yo'q, eshiklik, o'rtasida tortmalari mavjud. Holatini ko'rib turibsiz, идеальный состояние turibdi. Ushbu mebelimiz yoqqan bo'lsa, videoga bitta layk bosib ketinglar. Bu mebelimizda juda ham arzon narx berib yuboramiz. Narx qiziq bo'lsa, pastda telefon nomeri yozilgan. Ushbu raqamga telefon qilib bila olishingiz mumkin. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Sizlar uchun har doim zo'r mebellarni sotuvga qo'yishga harakat qilamiz. Hammaga aytgan rahmat.